Qaynotamni ignasi judayam katta va qalin ekan. Rangi ham qop-qora, har kuni ko'rgim keladigan bo'p qoldim keyin. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizga yuragingizni larzaga keltiradigan, hissiyotlarga boy yangi hikoya taqdim etamiz. Videoni oxirigacha tomosha qiling, chunki unda sizni juda qiziqarli voqealar kutmoqda. Keling boshladik. Ertalabki quyosh nurlari hovliga tushar, shamol daraxt yaproqlarini sekin silkitardi. Men deraza yonida choy ichib oylarimga chomgan edim. Uyimizga yangi mehmon kelganidan beri yuragim tinch emas. Bu odam qaynotam. Oddiy odam emas, hayot ko'rgan, qaddi-qomati tik, ko'zlari chuqur qaraydigan inson. Har bir so'zi, har bir qarashi o'zgacha bir kuchga ega. Avvallari u bilan suhbatlarimiz qisqa bo'lardi, odatdagidek salomalik, oddiy so'rovlar. Ammo kunlar o'tgan sayin u bilan gaplashish menga yoqa boshladi. U hayot haqida hikoyalar so'zlar, men esa diqqat bilan tinglardim. Uning ovozi sokin, chuqur va ishonch bag'ishlovchi edi. Bir kuni yomg'ir yog'ayotgan kechada biz hovlida yolg'iz qoldik. Shamol derazalarni taqillatib, tomdan tomchilayotgan suvning tovushi butun hovlini to'ldirardi. Men choy tayyorlab keldim. U menga qarab jilmaydi. "Sen juda mehribon qiz ekansan", dedi u. "O'zing bilmay turib odamning yuragini iliq qilasan." Uning bu so'zlari ichimni qizdirib yubordi. Ko'zlarimiz to'qnashdi va shu lahza hammasi to'xtagandek bo'ldi. Yuragim tez ura boshladi. Men o'zimni boshqa tomonga burdim, ammo ko'zlaridagi o'sha issiqlik meni orqaga tortardi. Keyingi kunlarda ham u bilan har safar ko'zim to'qnashsa, ichimda bir issiq to'lqin yugurardi. U menga ortiqcha yaqinlashmas, lekin har bir harakati, mayin so'zlari, muloyim qarashlari meni o'ziga rom qilardi. Bir kecha yulduzli osmonda hovlida o'tirdik. U sekin gap boshladi. Hayotda ba'zan yurak buyurgan yo'lni tanlash kerak. Men sukut saqladim, lekin ichimda bo'ron ko'tarilgan edi. O'sha tun yuragimdagi sirni hech kim bilmasligini tushundim, ammo u buni sezayotgandek edi. Kunlar o'tdi, ammo u bilan bo'lgan o'sha jimjit lahzalar, qarashlar va ichki hislarim hayotimning eng kuchli, eng ehtirosli xotirasiga aylandi. Kuzning o'sha salqin kunlari edi. Hovli to'la barglar, shamol ularni asta-sekin to'kib tashlayotgan edi. Qaynotam bilan biz hovlida birga barglarni supurardik. Har safar yonidan o'tsam, uning atir va yangi choy hidi aralashgan o'ziga xos hidini sezardim. Bu hid menga galati sokinlik va ayni paytda yurak urishimni tezlashtiruvchi hislar bag'ishlardi. U qo'lidagi supurgini to'xtatib menga qaradi. "Sovuq tushmasdan hovlini tartibga keltirib olaylik", dedi jilmayib. U jilmayganda yuzida chuqurchalar paydo bo'lar, bu esa uni yanada muloyim ko'rsatardi. Men ham jilmaydim, lekin ichimda o'sha tanish issiqlik yana uyg'ondi. Kechga yaqin yomg'ir tomchilari sekin yog'a boshladi. Qaynotam yomg'ir ostida ishlashimni ko'rib, "Sovqotib qolasiz, ichkariga kiring", dedi. Men bosh irgab ichkariga kirdim. Ammo u kirib kelgach menga bir stakan iliq choy uzatdi. Qo'llarimiz tasodifan tegib ketdi. Shu kichkina lahza ham yuragimni bir zumga to'xtatib qo'ygandek bo'ldi. Kunlar shu tarzda o'taverdi. Har safar birga ish qilganimizda, birga choy ichganimizda yoki hovlida suhbatlashganimizda ichimda unga bo'lgan g'ayrioddiy tuyg'ular yanada kuchayardi. Bir kuni kechqurun elektr o'chib qoldi. Hovlida faqat oy nuri va sham yorug'i bor edi. Men shamni yoqib stolga qo'ydim. Qaynotam menga qarab, "Qorong'u paytda ham sening yuzingda bir nur bor", dedi sokin ovozda. Bu so'zlarni eshitganimda bo'g'zimga bir narsa tiqildi. Bir necha soniya gapira olmadim. Faqat ko'zlarim bilan unga qaradim. U ham jim turdi. Faqat tashqarida shamol shitirlardi. "Ba'zi hislarni yashirish qiyin bo'ladi", dedi u yana. Men ham bir lahza sukutdan so'ng, "Ba'zan esa ularni aytib ham bo'lmaydi", dedim past ovozda. O'sha tun juda uzun bo'ldi. Qorong'u, sokin, lekin yuragimiz ichida yashirin bo'ron bor edi. Shundan keyin biz o'sha mavzuni ochiq gaplashmadik. Ammo har safar qarashlarimiz to'qnashganda, ikkalamiz ham o'zimizni ich-ichimizdan tushunardik. Yillar o'tib, men hayot yo'limni boshqa tarafga burdim. Ammo o'sha kuz oqshomlari, oy yorug'ida aytilgan so'zlar va ko'zlarimizdagi yashirin hikoyani hech qachon unutmadim. Qish kirib kelgan edi. Tonglar sovuq, osmonda quyosh kamdan kam ko'rinardi.
Uyimizda pechning issiqligi va choy hidigina iliqlik bagishlardi. Qaynotam odatdagidek erta uyg'onib hovliga chiqib ketdi. Men esa oshxonada nonushta tayyorlayotgandim. Derazadan qarasam, u qorga qaramay eski daraxt shoxlarini kesayotgan ekan. Qalin palto kiygan bo'lsa-da, qaddi tik, qo'llari kuchli harakat qilardi. Uni kuzatarkanman, ko'nglimda gurur va nimadir tushuntirib bo'lmaydigan iliq his uyg'ondi. U ichkariga kirgach, qo'lidagi qor donalari asta erib polga tomchilardi. Men unga issiq choy uzatdim. U stakanni olib qo'llarimga qaradi. "Sovuq qo'llaringni issiq choydan oldin ham isitsam bo'lardi", dedi yarim hazil, yarim jiddiy ohangda. Men jilmaydim, ammo yuragim tez ura boshladi. Shu kichkina so'z ham ko'nglimni butun kun davomida issiq tutdi. Bir kuni oqshom payti tashqarida qor bo'ron bo'layotgan edi. Elektr yana ochdi. Biz pech yonida yonma-yon o'tirib choy ichardik. Qor tashqarida devorlarga urilib shitir-shitir ovoz chiqarardi. Qaynotam qo'lidagi piyolani qo'yib menga qaradi. "Hayotda eng og'iri his-tuyg'ularni yuragingda yashirishdir", dedi sokin ovozda. Men unga qaradim, ammo javob topa olmadim. Chunki u gapirayotgan hislar meniki bilan bir xil ekanini sezardim. U jim qoldi, men ham. Faqat pechning shitirlash ovozi eshitilardi. Keyingi haftalarda u menga juda ehtiyotkor bo'lib qoldi. Har bir harakati, har bir qarashi avvalgidan ham sekinlashdi. Go'yo o'zimizni cheklashga, tuyg'ularimizni tiyishga harakat qilardik. Ammo bu ichimizdagi alangani o'chira olmasdi. Bahor kirganida u boshqa shaharga uzoq muddatga ketish kerak bo'ldi. Ketish kuni hovlida turib menga shunday dedi: "Ba'zan biz sevgi haqida ko'p narsani aytmasligimiz mumkin, lekin u hech qachon yoqolmaydi." U shunday deb ortiga burilib ketdi. Men esa qo'limdagi ro'molni siqib uning orqasidan qarab qoldim. Yillar o'tdi. Men ham, u ham o'z yo'limizdan bordik. Ammo qachonki shamol barglarni shitirlatib otsa yoki oy nuri hovliga tushsa, men o'sha tunlarni, o'sha qarashlarni, o'sha so'zlarni yana eslayman. Chunki ba'zi sirlar yurakda abadiy qoladi.